Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Xurshidabonu tong palla hovlidan eshitilgan allaqanday ovozlardan, u yoqdan bu yoqqa yugurib o'tayotgan odamlarning oyoq tovushlaridan uyg'onib ketdi. Yonida yotgan enagasining to'shagi bo'sh, xonada hech kim yo'q edi. Xurshidabonu yuragi shig' etib o'rnidan turdi-da, yelkasiga baxmal kamzolini tashlab, hovliga chiqdi. Qarshidagi mehmonxonaning darichalari charog'on, shohi darpardalarda quchoqlashib ko'rishayotgan odamlarning soyalari aks etardi. Dadamlar qaytib tur degan fikr miyasida chaqmoqday chaqnadi-yu, uy to'la erkak ekani ham esidan chiqib, mehmonxonaga qarab yugurdi. Xurshidabonu kirganida dadasi, to'g'rirog'i, dadasiga ham o'xshagan, ham o'xshamagan, soch-soqoli o'sib, ko'zlari ichiga botib, cho'pday ozib ketgan qoq suyak bir chol, ha, dadasi xuddi bobosiday cholga o'xshab qolgan edi. Ko'z yoshlari tirqirab, odamlar bilan quchoqlashib ko'rishar edi. Xurshidabonu yosh boladay piq-piq yig'lagan bu yupun cholga tikilib, bir lahza lol bo'lib qoldi-yu, keyin hungrab yuborib, o'zini uning quchog'iga otdi. Bir lahzada uylari to'yxonaga aylandi. Qassoblar kelishib bog'larida qo'y so'yishdi. Oshpazlar osh damlashdi. Kun bo'yi uylaridan odam arimadi. Qo'ni-qo'shnilar, qarindosh-urug'lar, savdogarlar, shoirlar va fozillar, erkak va ayollar, xullas, odam uzilmadi. Sochini oldirib, soqol mo'ylovini qirtishlatib, boshiga oppoq salla o'rab, egniga zarrin tun kiyib olgan dadasi, hamon og'ir kasaldan turgan xastaga o'xshasa ham, bir ikki kundayoq o'ziga kelib, odam bashara bo'lib qoldi. Xurshidabonu dadasini, xususan bir kundayoq egik qaddini rostlab, burungiday ildam odimlab, nufuzli mehmonlarni o'zi kutib olib, o'zi kuzatib qo'yayotgan buvasi Salohiddin zargarni ko'rganida negadir qayta-qayta Qalandarning gaplari esiga tushar va Mavlona Alaqushchini o'ylar edi. Mavlona Alaqushchi ham hibsdan chiqqanmikin, yo hamon zindonda kulfat tortib yotganmikin? Yo dadasi? Yo'q, dadasi Qalandar o'ylagan odam emas. Agar Qalandarning aytganlari rost bo'lganda, dadasi 3 oydan beri zindonda istirob chekib yotmas edi. Bunday g'arib, bunday ayanchli holga tushmas edi. Xurshidabonu dadasi bilan to'yib-to'yib suhbatlashgisi, undan hol-ahvol so'ragisi, ayni zamonda Mavlona Alaqushchining holini bilgisi kelar, lekin uylaridan hamon odam uzilmas edi. Bugun tushdan keyin keluvchilar xiyol siyraklashib, uylari biroz tinchigan edi. Kechqurun saroy mahramlariga o'xshash 3-4 ta basavlat, kibor odamlar kirib kelishdi-yu, Salohiddin zargardan tortib xizmatkorlarigacha hamma yana sarosimaga tushib qoldi. Ular ketgandan keyin esa bilaks, uylari allaqanday mudhish sukutga cho'mdi. Bu jimlik va uydagilarning xatti-harakatlari xuddi dadasini hibsga olib ketgan ma'shum tundagi xatti-harakatlarga o'xshardi. Qattiq shamol turib, qor aralash yomg'ir yog'a boshlasa ham, buvasi Salohiddin zargar avrasi movud suvsar po'stinini kiyib shomu g'aribonda qayoqqadir ketdi. Xizmatkor va qorovullar eshik va darvozalarni taqataq yopib, hujralarga kirib olishdi. Enagasi esa nechundir yig'lab kirib yotib qoldi. Ne bo'ldi? Yo dadasining boshiga boshqa bir uqubat tushdimi? Uqubat tushsa, undan Xurshidadan nechun yashirishadi? Katta mehmonxonaning darichalari yorug', chamasi dadasi uyg'oq edi. Xurshidabonu egniga qunduz yoqali qizil barqut kamzulini tashlab o'z xonasidan chiqdi. Dadasi mehmonxonaning to'rida qora movut chakmoniga o'ranib, chordona qurib, sariq saxtiyon jildli katta bir kitobni o'qib o'tirardi. U qizining kirganini sezmadi ham. Xurshidabonu oyoq uchida yurib borib, uning ro'parasiga ohista cho'nqaydi. Cho'nqayganda kumush shamdondagi shamlar lip etdi-yu, dadasi cho'chib boshini ko'tardi. Uning chuqur botgan katta-katta ko'zlarida qo'rquv aralash ta'jub aks etdi. "Kel qizim." Dadasining ganch devorday oqargan so'lg'in yuzini, qo'rquv cho'kib ayanchli javdirab turgan mahsun ko'zlarini ko'rganida Bonuning o'pkasi to'lib, qult etib yutindi. "Dadajon, ko'p qiynalibsiz, azob chekibsiz."
Mavlona Muhiddin boshidagi uchlik qora duxoba taqiyasini to'g'irlab, o'zining mayin, o'ksiz tovushi bilan: "Haq taoloning bu ko'rsatganiga ham shukr qizim", dedi. "Mana eson-omon didor ko'rishdik. Ha, Parvardigorimga ming qatla shukr. Bir baloyi azimdan qutulmishmiz", pichirladi Bonu. U ko'ngliga tugib qo'ygan gaplarini aytishga imanar, bu gaplar usiz ham arang o'tirgan otasining o'ksiz ruhiga azor berishidan cho'chir, ayni zamonda Qalandar Qarnoqiyning so'zlari yodidan hech ko'tarilmas edi. U Qalandarning aytganlari yolg'on bo'lib chiqishini, Mavlona Ali Xushchi ham dadasi bilan bab barobar hibsdan ozod qilinganini eshitkisi kelar, shunday bo'lishini dil-dilidan istar edi. "Dadajon", dedi u, xiyol o'zini bosib, "bu ma'shum zindonda yolg'iz o'zingiz yotdingizmi?" Mavlona Muhiddin ko'zlarini yumib, ohista bosh chayqadi. "Yo'q, qizim, Ali Xushchi, o'zing bilgan Mavlona Ali Xushchi bilan birga bo'ldik." Xurshida Bono rangi o'chib, bir intikib qo'ydi. "Mavlona Ali Xushchi, ul zoti sharif ham zindondan chiqdimi?" "Yo'q, bolam, hanuz zindonda." "Sabab, dadajon?" Mavlona Muhiddin vujudiga sovuq bir narsa tekkanday junjikib, qiziga qo'rqinqirab qaradi. Uning chuqur botgan ma'yus ko'zlarida allaqanday shubha jilvalandi. "Allohning xohishi shu bo'lsa, nachora, bolam." Mavlona ko'zini qizining nigohidan olib qochdi. Ganchday oqargan so'nik yuziga qizillik yugurdi. "Chin, Qalandarning so'zlari chin." Xurshida Bononing xayollari quyunday to'z to'polon bo'lib ketdi. "Dadajon", dedi u yuragidagi dahshatli shubha bilan olishib. "U bechora, bechora Mavlonaning ahvoli og'irmi?" Mavlona Muhiddin qiziga qaramay bosh irg'adi. "Og'ir, qizim, og'ir. Nechuk u bechorani qiynaydilar, nechuk zindondan chiqarmaydilar, dadajon?" Mavlona Muhiddinning chehrasidagi qizillik ohista so'nib, yuzi yana oqara boshladi. So'rrayib qolgan uzun burnining kataklari kerildi. "Ayb Mavlononing o'zidadir, qizim. Ul zot bisyor o'jar, bisyor qaysardir. Bu zamonda..." Mavlona qorong'i darichaga hadiksirab qarab qo'ydi. Ovozini pasaytirib davom etdi. "Taxtga Mirzo Abdullatovday mustabid shoh o'ltirganda qaysarlik qilib bo'lurmi, qizim?" "Dadajon, men bir so'z eshitdim", dedi Xurshida Bono. Dedi-yu, duduqlanib qoldi. Mavlona Muhiddin boshini ko'tarib qiziga qaradi. Uning ko'zlari qisilgan, chehrasidagi mahzunlik allaqanday sovuq bir ifoda bilan almashgan edi. "Qay so'z?" Xurshida Bono otasining besaranjom ko'zlariga tob berolmay yerga qaradi. "Mavlona Ali Xushchi, Mirzo Ulug'bek hazratlarining ko'p nodir kitoblarini yashirgan emish. Bu so'zni qaydan eshitding?" Xurshida Bono boshini ko'tarmadi. Dadasining ovozida ham taraddud, ham allaqanday shafqatsiz bir ohang bor edi. Lekin Bonuni bu shafqatsizlik emas, tamom boshqa narsa cho'chitar, miyasini "chin, chin, bechora Mavlona zindonda yotibdir" degan fikr ayovsiz parmalar edi. "Bu so'zni qaydan eshitding deyman?" "Hamma aytadur." "Hamma deb kimni aytasan?" "Hamma, hamsoyalar, birga tahsil ko'rgan dugonalarim." "Birga tahsil ko'rgan dugonalar?" dedi Mavlona Muhiddin allaqanday ijirg'anib. "Mirzo Ulug'bek shariati Mustafoni dasturul amal tutmagan takabbur shoh edi. Zero muslimalar ham o'qsin deb ularni yo'ldan urib gunohga botgandir." Xurshida Bonuning esiga negadir yana o'sha ertakday qiziq yozilgan risola tushdi. Mirzo Ulug'bek bitgan va Mavaronnahr tarixiga bag'ishlangan bu risolani bir kechadayoq o'qib chiqqani, so'ngra muhabbat bilan oqqa ko'chirib bergani yodiga keldi. Keldi-yu, to'satdan hungrab yubordi. "Otajon, sizga ne bo'ldi, dadajon?" Birdan sergaklangan Mavlona Muhiddin qiziga hayrat bilan tikildi. Xurshida Bono yuzini kaftlari orasiga yashirib o'tirar, yoqut ko'zli nafis tilla uzuklar taqilgan oppoq nozik barmoqlari orasidan sizib chiqqan yosh tomchilari burnining chetlaridan yumalab tushib, iyagidagi chuqurchaga quyilardi. Mavlona Muhiddin unga Mirzo Ulug'bek bilan Ali Xushchini yomonlab xato qilganini darhol payqadi. U o'zini Mirzo Ulug'bekning eng suyukli shogirdiman deb faxrlanib yurganlaridan Bono xabardor edi. Hayhot, endilikda faqat Ali Xushchi emas, o'z jigargo'shasi, suyukli farzandi, nuri chashmi ham undan hazar qiladi. Mavlona Muhiddin xo'rligi kelib, ko'ziga yosh oldi. "Qo'y qizim, uli ma'shum kunlarni esimga solma. Otang ko'rgan musibatni Alloh taolo hech bir bandasiga ravo ko'rmag'ay. Ne qilay,
Mavlona Ali Xushchining taqdiri kaminaning qo'lida emas. Dadang nogiron bir bechora. Mavlona Muhiddin o'pkasi to'lib, gapira olmay qoldi. Lekin sezgir odam bu safar ko'z yoshlari qizining ko'nglini erita olmaganini payqadi-yu, qattiq og'rinib boshini xam qildi. U qiziga qattiqroq gapirgisi keldi. Lekin boya Ko'ksaroydan Amir jondor boshliq bir ikki nufuzli ayollar kelib, shahzodaning tilagini izhor etishdi. Erta-indan Xurshida bonuni saroyga Mirzo Abdullatovning haramiga olib ketishlarini, ungacha hozirlik ko'rib qo'yishlarini tayinlashdi. Yana Ko'ksaroy, yana haram. Avval shahzoda Abdulaziz harami, endi Mirzo Abdullatov harami. Bu ma'shum xabarni eshitgan Hoja Salohiddin Zargar o'zini qayoqqa qo'yishini bilmay, axira maslahat izlab qayoqqadir ketdi. Bu shum xabar Mavlononi ham titratib yubordi, lekin ko'z oldiga salkam 3 oy yotgan mudhish hibsxona keldi-yu, rozilik berishdan boshqa chora topolmadi. Hozir Xurshida Bonu ohista kirib kelganda Mavlona Muhiddin shuni o'ylab qo'rqib ketgan edi. Yo'q, enagasi bu shum xabarni unga aytmabdi chamasi, Bonu Mavlona kutganday arz qilib yig'lamadi. Bilaks, tamom boshqa narsadan so'z ochdi. Endi u qiziga ne deydi? Bu ma'shum xabarni unga qanday aytadi? Mavlona Muhiddin qizining so'zlari og'ir botganini bildirmay, "Bor qizim," dedi. "Bu yumush ojizalarning yumushi emas. O'z yumushingni bil, bolam." Xurshida Bono sekin o'rnidan turdi, unsizgina odimlab eshikka tomon yo'naldi. "Xurshida, qizim." Bono to'xtadi, boshini bir tomonga ekkanicha dadasiga qaradi. Shamning xira shulasida uning chehrasi aniq ko'rinmasdi. Lekin boshini bir tomonga egib, jimgina turishida allaqanday majruhlik, yo'q, cheksiz bir dard bor edi. Mavlona Muhiddin yuragi zirqirab ketdi-yu, aytmoqchi bo'lgan gapini ichiga yutdi. "Bu bechora padaringni kechirgaysan, qizim. Taqdiri azal shu narsani lozim ko'rsa ne chora?" Enagang aytar. "Af et, qizim." Mavlona Muhiddin lablari pirpirab, ro'molchasini ko'zlariga tutdi. Xurshida Bono birdan yopirilib kelgan allaqanday shubhadan eti uvishib, gandiraklaganicha mehmonxonadan chiqdi. Tashqarida hamon qor aralash yomg'ir yog'ar, bo'ron quturar, bog'dagi keksa daraxtlar ayanchli g'itillar, go'yo sovuqdan nola chekib zorlanar edi. Hovlida hech kim ko'rinmas, faqat darvoza tomonda qorovullarning gangur-gungur ovozlari eshitilardi. Xurshida Bono sevalab yog'ayotgan yomg'irni sezmasdan hovlining o'rtasidagi ishkomning muzday ustuniga suyandi. "Bu bechora padaringni kechirgaysan, qizim." Enagang aytar. "Taqdiri azal shuni lozim ko'rsa ne chora? Neni loyiq ko'radi? Enagam neni aytadi?" "Af et, qizim." "O, dadajon, dadajon." Nogahon Bononing quloqiga kimdir "Xurshida, Xurshida Bono" deb shivirlayotganday tuyulib, seskanib ketdi. Ovoz bog' tomondan kelardi. Bono yuragi gurs-gurs urib, bir ikki qadam yurdi. Bog' eshik qiyg'och ochiq edi. "Bono, Qalandar, dadamlardan Mavlona Ali Xushchini so'ramoq niyatida kelgandir." Xurshida Bono qayoqqa qochishini bilmay atrofiga alangladi. Lekin shu payt eshikda Qalandarning novcha, zabardast qomati ko'rindi. "Bono, to'xtang, bir so'zim bor sizga." Xurshida Bono qo'rqibsa darvozaxonaga qaradi-da, oyoq uchida yurib bog' eshikka yaqinlashdi. Qalandar chekinib o'zini boqqa oldi. "Bono, nechun keldingiz?" Xurshida Bono devorga holsizgina suyanib, yuzini kaftlari orasiga yashirdi. "Men bechorani qiynab ne qilasiz?" "To'xtang, Bono," dedi Qalandar to'satdan amirona ohangda. "Dadangiz sizga hech narsa demadimi?" "Aytdi. Siz haq so'zni so'zlabsiz, biroq ne chora? Dadam, nogiron bir bechora." "To'xtang, Bono. Bugun bu dargohga Ko'ksaroydan birov keldimi?" "Ko'ksaroydan birov keldimi?" Boya tushda kelgan notanish, ammo yurish-turishlaridan saroy mahramlariga o'xshagan kalondimoq odamlar esiga tushgan Bono yana eti junchikib, "Keldi," dedi. "Ular ne muddaoda kelganlar?" Qalandar so'zini aytolmay duduqlanib qoldi-yu, o'zidan g'ijinib shafqatsizlik bilan, "Shahzoda sizni o'z haramiga olmoq niyatida ekanini eshitdingizmi?" deb so'radi.
Xurshida boni yalt etib Qalandarga qaradi. Qorong'ida uning nafasi yetmay intikkani eshitildi. Yo'q. Bilmasangiz bilib qo'ying boni. Bu battol padar ko'sh jamolingiz ta'rifini eshitibdi. Eshitib o'z haramiga olmoqni niyat qilibdi. Sovuq qaltiroq bosgan Xurshida boni ko'zlarini yumdi. Uning nigohi oldidan dadasining xasta chehrasi ketmas, quloqlari ostida uning g'amgin ovozi qayta-qayta takrorlanar edi. Bu bechora padaringni kechirgaysan qizim. Taqdiri azal shu narsani loyiq ko'rsa ne qilay? Nechuk indamaysiz Bonu? Qalandar uning muzday qo'llaridan ushladi. So'zimni eshiting Bonu. Agarchi menga inonsangiz, shu bukun olib ketaman. Sodiq odamlar, jon ayamas yor birodarlar bor. Bu xavf-xatar o'tkuncha yashirinib turasiz. Nechun so'zlamaysiz Bonu? Xurshida Bonu to'satdan ko'ziga yosh olib, "Siz?" dedi titrab. Siz tashlab ketmaysizmi? Qalandar kutilmagan bir jur'at bilan uni nozik belidan quchib o'ziga tortdi. Yo Rab, men sizni tashlab qayga ketaman, Bonu? Xurshida Bonu yosh bilan yuvilgan yuzini bir zum Qalandarning sersoqol yuziga bosdi. U tahqirlangan go'dakday o'ksib-o'ksib yig'lar, "Alla nimalar?" deb pichirlar edi. Xurshida, Xurshida Bonu, Xurshida Bonu ko'z yoshlarini artib Qalandarga qaradi. "Xo'p, qayga desangiz ketaman. Issiq kiyimlaringizni oling." "Yo'q, bu uyga qayta kirmayman," dedi Xurshida Bonu. "Yonimda siz bo'lsangiz sovuqdan o'lmasman." Qarnoqi indamay Bonuni dast ko'tarib oldi-da, sirpanchiq yerda toyinib, sirg'anib, jarlikka qarab ketdi. Zimiston hibsxonada bo'yraga chordana qurganicha chuqur xayolga tolgan Mavlona Alixushchi oyoqlari zirqirab o'rnidan turdi. Tomirlari tortib, uvushib qolgan oyoqlarini uqalay-uqalay qafasday tor xonani 1-2 marta aylanib chiqdi. So'ng boshi aylanib, xayoli chuvalib ketayotganini sezib devorga suyandi. To'satdan uning nigohi oldiga issiq uyda oyoqlarini tanchaga suqib, suvsar postinga o'ranib o'tirgan Mavlona Muhiddin keldi. Keldi-yu, oyoqlari battar zirqirab ketdi. U shunday toliqqan, oyoqlari shunday bezillab og'rir ediki, o'zini yana bo'yraga tashlab cho'zilgisi keldi. Lekin zax yerga to'shalgan bo'yraga o'tirish, muzga o'tirish bilan barobar edi. Alixushchi shu sovuq bo'yrada yotaman deb oyoqdan ayrildi. U ham Mavlona Muhiddinga o'xshab shahzodaga bo'yin eksa, oyog'iga yiqilib, ajdar g'orga boshlab borsa bas. Bu qorong'i go'rdan qutilib, charog'on uyda bez-bez og'rigan oyoqlarini shohi ko'rpa yopilgan issiq tanchaga suqib, farog'atda yotmasmidi? Ilmi falakiyot masallariga bag'ishlangan suyuklar risolasini ham shu ko'rkam istirohatgohlarda issiq tancha yonida yozmasmidi? Axir Mirzo Abdullatov yashirilgan kitoblarni topib bersang, saroyga muarrix qilib olaman, deb o'zi aytmadimi? Aytdi. Tilasang, muarrix bo'lasan. Tilasang devonda munshiylik qilasan dedi. Necha uning irodasiga bosh egmaysan. Ek, nodir kitoblarni qayga yashirganingni ayt. So'ngra shohona oromgohlarda o'ltirib, shahzodaning ulug' ishlari, Mavarounnahr eliga qilgan ezguliklari, ko'rsatgan mehr-muruvvatlarini tarannum etib, kitoblar bit, hamdlar o'qi. Bu kitoblar evaziga sandiq-sandiq oltin olasan. Boylik va shon-shuhrat orttirasan. Bu mislsiz azob oqibatlardan qutulib, matlub yorug'likka chiqasan. Alixushchi ma'yus kulimsirab qo'ydi. Go'yo o'z o'ylaridan o'zi qo'rqib ketganday, yana tor xonada aylanishga tutindi. Unga ne bo'ldi? Shayton vasvasasidan o'zing qutqarib, o'zing sabot va sabro qanoat inom qil Parvardigori olam. Alixushchi xayolini chulg'ab olgan og'ir o'ylardan qutulishga tirishib, boshini qattiq silkidi. Ko'nglidagi g'am andoxni yengish niyatida bor irodasini to'plab, yana risola ustida o'ylay boshladi. Boya qayerga kelgan edi? Ha, kusuf, ya'niki sayyoralarning tutilishi ustida. Kusufi kulli va kusufi juziy hodisalari, oy va quyoshning to'la va qisman tutilishi to'g'risida o'ylagan edi. Kusuf hodisasi ikki kurra, qamar va kurrayi arzning bir-biri va shams tevaragidagi harakatiga bog'liqdir. Lekin buni qanday aytmoq, risolada qay yusim bayon etmoq darkor.
Buni shunday pardalab aytmoq lozimkim, uni faqat ahli donishmandlargina tushunsin. Zero harakat degan so'zning o'zi bu johil ulamolarni larzaga soladi. Yodida bor. Bu chigal masala jannat makon ustod Qozizoda Rumiy bilan Mavlona G'iyosiddin Jamshid hazratlari hayot mahallada ham ko'p munozara va mubohasalarga sabab bo'lgan edi. Lekin u mahallarda rasadxona hali ishga tushmagan, ko'p sayyoralarning falakdagi o'rni va harakati yaxshi aniqlanmagan edi. So'nggi 20 yilda esa jannatmakon ustod rahnamoligida yulduzlar aro, sayyoralar aro harakatlar avj, ya'niki eng yuqori, haziz, ya'niki eng pastki harakatlar mukammal jadvallarda qayd qilindi. Qani endi bu jadvallar uning qo'l ostida bo'lsa, zero bu mukammal jadvallarsiz, qog'oz qalamsiz bu murakkab risola ustida ishlab bo'lurmi? Uning ko'z oldiga beixtiyor ajdar g'or keldi. G'orga yashiringan sandiqlarning biriga 1022 yulduz va bu yulduzlarning falakdagi o'rni tasvir etilgan 46 surat jadval joylangan. Mavlononing esida bor. Ul bandayi hoksor Ustod Mirzo Ulug'bek kechalari nimqorong'i rasadxonada o'tirib, bu surat jadvallarini tomosha qilishni yaxshi ko'rardi. Tilla suvi yuritilgan bu suratlar kechalari chinakam samoni eslatar, tilla nuqtalar bilan belgilangan yulduzlar esa qorong'ida chinakam yulduzlarday yaltirlab ketardi. Aliqushchi Ziji Ko'ragoni jadvallarni eslarkan, bundan 5-6 yil muqaddam ustod bilan Hazrat Nizomiddin Xomush o'rtasida bo'lib o'tgan bir to'qnashuv yodiga tushdi. Lekin voy ajabo, Hazratning o'shanda aytgan gaplari tunov kuni shahzoda aytgan gaplarning bayni o'zi edi. Nahot bu gaplarni shahzodaga janob Xomush o'rgatgan bo'lsa, yo bil aks, yo'q, aksincha bo'lishi ehtimoldan yiroq. Shahzoda u mahalda bu johil hazratdan uzoqda, uzoq Hirotda edi. Juma kuni edi. Bir guruh amirlar va nufuzli beklar bilan ular orasida Alixushchi ham bor edi. Ovga chiqqan ustod juma kunlari masjidi jomida o'qiladigan xutbaga shoshilar edi. Lekin har qancha shoshilmasin, ular borganda xutba o'qilib bo'lgan, namozxonlar tarqala boshlagan edilar. Alo hazratlarini darvozada kutib olgan Shayxul Islom Burxoniddin masjidga boshlab kirdi. Lekin ular shosha-pisha tahorat olib, endi namozga kirishgan ham edilar, masjid hovlisida qandaydir g'alag'ovur ko'tarildi. Kimningdir "Hoy ummati Mustafolar" degan durildoq ovozi eshitildi. Eshikdan kirgan joyga tiz cho'kib, sajdaga bosh qo'ygan Alixushchi xayolini bo'lmaslikka har qancha urinmasin, bu o'kitam durildoq ovozni baralla eshitar edi. Hovlidagi shov-shuvni bosib, vaz aytayotgan kimsa esa Dorus saltanada bedan allomalar ko'payib ketganini, ular arshi a'lo hisoblanmish osmoni falak sirlarini ochmoqqa jazm etib, barcha mu'min musulmonlarni yo'ldan o'rayotganini so'zlar edi. Rangi o'chgan, lablari qattiq qimtilgan ustod namoz tugagan hamon shitob bilan yurib masjiddan chiqdi. Ustodning ketidan chiqqan Alixushchi ayvonda turib, hovlidagi yuzlarcha namozxonlarga oqrado va oq sallali ulamolarga qarata nutq irod qilayotgan janob Xomushga ko'zi tushdi. U mahalda hozirgidan ham basavlat, xushqomat va xushsurat hazrat, bir qo'lida aso, bir qo'lida qahrabo tasbih, ichkaridan chiqqan ustodni ko'rib, asosini silkitdi. Ko'zlari allaqanday chiroyli yonib, "Mana" dedi. "Ul betafiq allomalar ustozi, Mirzo Ulug'bek hazratlari o'zi iqrordir." Ustod yiroqroqda to'xtab, "So'zingizni anglamadim, taqsir" dedi. "Nechun anglamaysiz? Yo Alloh o'z bandasiga inom etmish va hamvor hisoblanmish ro'yi zaminni kurrayi arz demoq gunohi kabir emasmi? Bandayi beroq." Ustodning ko'zlari qisilib, lablari asabiy pirpiradi. "Ma'zur tutgaysiz, taqsir. Bu haqiqatni bizdan salkam 500 yil muqaddam muallimul avval Abu Rayhon Beruniy Muhammad ibn Ahmad hazratlari e'tirof etgandir. Ul zot rasul emas, kim? Aning so'zi. Ha, ul zot rasul emas, va lekin aql idrokda tengsiz bir vohidi zamon erdi. Demak, kim arshi a'lo hisoblanmish osmoni falakni ummonga, Allohning shamchiroqlarini baliqlarga o'xshatmoqni ham o'shal betafoq vohidi zamon o'rgatgandir sizga. Yo'q, taqsir.
Bu fikrga shogirdim ali xushchi. Mirzo Ulug'bek aliga qarab kulimsirab qo'ydi. Mavlona ali o'z aql idroki bilan yetgandir.